Nima uchun bugungi kunda Yaponiyada sog'lomlashtirish va sog'ayish dasturlariga vodorod terapiya tobora ko'proq kiritilmoqda? Chunki yaponlar qarishni faqat yosh bilangina emas, balki hujayra darajasidagi jarayon sifatida ko'rishadi. Bu jarayonning asosiy omillaridan biri oksidlovchi stressdir. Hatto siz 30 yoshda bo'lsangiz, to'g'ri ovqatlansangiz, sport bilan shug'ullanganingizda ham bu hujayralar umuman zarar ko'rmayapti degani emas. Zamonaviy hayot sur'ati, shahar muhiti, stress, uyqusizlik bularning barchasi erkin radikallarning hosil bo'lishiga olib keladi. Ular hujayralarni shikastlab, qarishni tezlashtiradi va erta qarish mexanizmlarini ishga tushiradi. Vodorod terapiya aynan shu sababli qadrlanadi. U eng asosiy darajada ishlaydi. Molekulyar vodorod butun organizmdagi har bir hujayraga kirib, oksidlanish jarayonini ichkaridan kamaytirishga yordam beradi. Yuzasida emas, alohida emas, balki tizimli ravishda ishlaydi. Yaponiyada yana bir jihatga e'tiborni qaratiladi. Bu organizmdagi suvning miqdori. Yosh o'tishi bilan organizmda suv kamayadi va hujayralar to'g'ri ishlash qobiliyatini yo'qota boshlaydi. Vodorod esa reaksiyalar davomida yangi suv molekulyalari hosil bo'lishda ishtirok etadi va hujayralarning gidratatsiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Shuning uchun vodorod terapiya Yaponiyada moda sifatida emas, balki hujayra qarishini sekinlashtirish, energiyani saqlash va organizm zaxirasini uzoq vaqt qo'llab-quvvatlash usuli sifatida qabul qilinadi.